Assalomu alaykum Zebun Soppa. Katta davralarda qo'shila olmaslik kasallikmi yoki tortinchoqlikmi? Misol, ishxonada jamoatchilikda yo'l ko'rsating, iltimos yordam beriboring. Endi katta davrani maqsadi nima? Katta davra auditoriya sizdan nima kutadi? Katta davraga o'zingiz nima bera olasiz? Mana shu joyda hech narsa taklif qila olmasangiz, siz tortinchoqsiz, ya'ni o'zingizni past baholayapsiz yoki real baholayapsiz. Haqiqatdan aytadigan gapingiz yo'q, u auditoriyada sizni gapiradigan gapingiz yo'q. To'g'ri baholayapsiz o'zingizni yoki past baholayapsiz. Sizdan kutishyapti, gapiradigan gapingiz bor, siz ayta olmayapsiz. Uyga vazifa. O'sha katta davra kim? Katta davra nima uchun yig'ildi? O'sha katta davra, ya'ni auditoriya, majlismi u, bilmadim, choyxonami u, bilmadim. Ishxonadagi hali yig'ilib olib maslahatmi u, bilmadim. Shu joyda ularning umumiy munosabat bahsini mazmuni nima? Xulosa nima? Siz nima bera olasiz? Sizda qanaqa ilm bor? Sizda qanaqa sifati bor? Ichingizda aytgan gapingiz kimgadir kerak deb hisoblaysizmi? Mana shu savollarga javob yozing. Mana shu mashqni bajarib bo'lgandan keyin o'zingiz o'qib ko'ring, undan keyin ikkinchi mashqga o'tish mumkin. Avvalo o'zingiz bilib olishingiz kerak. Sizda samotsinka pastmi, ya'ni boru bera olmayapsizmi yoki o'zi ishlasa yo'q, ularni orasida gapirishim kerak emas deb to'g'ri baholayapsizmi yoki umuman auditoriyaga biror narsa kerakmi yo'qmi bilolmayapsizmi? O'zingiz uni tushunib olishingiz kerak. Undan keyin ikkinchi qadam qo'ysak bo'ladi. Umuman balkim hamma joyda tortinchoqdirsiz, balkim bundan yomon ko'rib ketayotgandirsiz o'zingizni. Umuman siz bilan psixolog ishlashi kerak. Bitta misolda sizga anaqa bo'lmaydi, nima deydi, shaxsiy rivojlanishga katta nima yo'l qilib yo'naltirib bo'lmaydi. Ozgina kitoblar bersam, kitoblarim bor, o'qisangiz ancha narsani tushunib olasiz. O'sha qanaqa kitob bersam ekan sizga? Oila diplomatiyasi ichida diplomatiya qoidalari, gapirish, va'z o'qish, kimlargadir hayajonni olib tashlab nima deydi, o'zini ichidagini ayta olish, imtihondan o'tsam agar degancha kitob ichida ham bor. Umuman shu kitoblarni o'qib ko'ring, nasib ikkinchi qadam qo'yasiz.